Assalomu alaykum aziz muxlislar, hurmatli auksionimiz ishtirokchilari. Toshkent tele radio kanali orqali namoyish etilayotgan intellektual auksion ko'rsatuvi yana efirda. Ko'rsatuvda kitob auksioni o'tkazishimizdan xabardorsiz. Bugun yana bir yangi kitob bilan savol-javob o'yinlarini o'tkazamiz. Auksionimizni boshlaymiz. Auksion ishtirokchilari davrada o'z o'rinlarida. Royalda Maftuna Jo'rayeva. Auksion xodimasi Fatima Hoshimova. Va men boshlovchi Xushnud Xudoyberdiyev. Bugun sizning xizmatingizdamiz. Bugungi lotimizni e'lon qilaman. O'zbekiston xalq yozuvchisi Muso Toshmuhammad o'g'li Oybekning bolalik romani. Marhamat, lotimizni olib chiqing. Ana endi ushbu lotni g'olibini aniqlash maqsadida savollarga navbatni beraman. Diqqat qiling, birinchi savol. Braziliyaning Itu nomli uncha katta bo'lmagan shahrini bosh maydonida uning dunyodagi eng katta sunisi mavjud bo'lib, uning ko'rsatkichlarini aytib o'taman. Balandligi 78 metr, og'irligi 150 tonna. Oldingi rekord Seattle'da 1950-yili o'rnatilgan edi. Hamda balandligi uning 67 metr bo'lgan. Siz gap nima haqida ketayotganligini ayting. Tabiiysi, sunisi bor. Hozirgi rekord sunisiga tegishli. Seattle'da 1950-yil. Birinchi jamoa javob bermoqchi, marhamat. Balki bu krater bo'lishi mumkin. Krater? Yo'q, sun'iy kraterni qanaqa tashkil qilishgan? Yo'q, bu javob noto'g'ri. 68 metr, og'irligi 150 tonna. 150 tonna. Bosh maydonda o'rnatilgan u, maydonda. Uning tabiiysi Seattle'da bo'lgan 1950-yil. 67 metr, tabiiysi ham bo'ladi. Tabiiy to'p, tabiiy svetofor yo'q albatta. Birinchi javob, marhamat. Sal fantaziyani ishga solib, bizda shunday versiya paydo bo'ldi. Balki bu archadir. Ya'ni yangi yil archasi. Bu yerda gap tabiiy va sun'iy yangi yil archalari haqida ketayotgan edi. Javobingiz to'g'ri. Axir bosh maydonda nima o'rnatilishi mumkin? Yangi yil archasi edi bu. Birinchi savolga to'g'ri javobni Furqat Qurbonov o'z fantaziyasini ishga solgan holda javob berdi. Ularni olqishlab qo'yamiz. Ana endi ikkinchi savolga o'taman. Bir necha yil oldin Greenpeace tashkiloti a'zolari mo'ynasi uchun ov qilinadigan Grenlandiya tuleni bolalarini brakonerlar hujumidan saqlab qolish maqsadida yashil rangga bo'yab chiqishadi. Ovchilar uchun mo'ynasi buzilgan tulen bolalari kerak emasdi va shu orqali tashkilotchilar yosh tulen bolalari hayotini saqlab qolishni maqsad qilishgandi. Darhaqiqat, dastlab loyiha o'z samarasini beradi. Ya'ni ularni ov qilishmaydi brakonerlar. Ammo bir necha kun o'tib ular baribir qirilib keta boshlaydi
Diqqat savol, ularning o'limini sababi nima? Qoidaga ko'ra birinchi jamoa javob berishi kerak. Marhamat. Bo'yalgan rang ta'siridan bo'lishi mumkin. Rang ta'siridan o'lib ketgan. Qanaqa ta'sir qilgan u? Zaharlangan. Zaharlangan. Yo'q, bu javob noto'g'ri. 3-chi jamoa, marhamat. Tulen bolalarini onalar tanishmagan. Onalari tanishmagan. Natijada oziqlanish. Yaxshi, qiziq javob, lekin bu javob noto'g'ri. 2-chi jamoa urinib ko'rmoqchi, marhamat. Ular go'shti uchun olingan. Go'shti uchun, keyinchalik mo'ynasi uchun emas, go'shti uchun. Yo'q, javob noto'g'ri. 1-chi jamoa, marhamat. Qirilib ketishiga sabab o'sha ular bir-birini tozalash uchun yalaganligi sababli o'sha kraska iste'molga oziq sifatida iste'mol qilingan. Javobni oldin ham sheringingiz bergan, ya'ni zaharlanish natijasi. Yo'q, bu javob noto'g'ri. 3-chi javob, marhamat. Balki ular keyinchalik yirtqich hayvonlarga ham bo'lishgandir. Yashil rangga bo'yalgan tulen bolalari Grenlandiyada, ya'ni oppoq qorda yaqqol ko'rinib qolgan. Natijada ular yirtqich hayvonlarga yem bo'lishgan. Mana bu to'g'ri javob. Ajoyib. 2-chi savolga to'g'ri javobni Sohib Jontoyev berdi. Ularni olqishlab qo'yamiz. Diqqat qilasiz, 3-chi savolni o'qiyman. Har yili Buyuk Britaniyaning Aberdeen universitetiga negadir juda ko'p sonli yoshlar o'qish istagini bildirib hujjat topshirishar ekan. Aslida bu universitet Britaniyadagi eng yaxshi oliygohlar safiga kirmaydi. Diqqat savol. Aberdeen universiteti eng yaxshi universitetlardan biri hisoblanmasa ham, nima uchun bunga buncha ko'p xohlovchilar hujjat topshiradi? Qoidaga ko'ra 3-chi jamoa javob berishi kerak. Ularda javob bormi? Ularda javob yo'q. Demak, 2-chi jamoaga yuzlanaman. Marhamat, 2-chi jamoa. Boshqa universitetlardan yiqilgan, o'ta olmagan abituriyentlar unga yo'q, bu javob noto'g'ri. 1-chi jamoa, marhamat. Balki bu universitet o'sha alifbo ketma-ketligida ro'yxatda birinchi nomi yuritilgan uchun. Chunki oliygohlar haqidagi barcha ma'lumotnomalarda Aberdeen universiteti alifbo bo'yicha birinchi bo'lib yoziladi. Bu javob to'g'ri. Bitiruvchi tavakkalchi yoshlar qaysi oliygohga topshirishni uzoq ham o'ylab o'tirishmaydi. Ma'lumotnomani ochishadi va birinchi universitetga borib hujjat topshirishar ekan. 3-chi savolga to'g'ri javobni Saodat Olimovadan eshitdik. Talaba Saodat Olimovani olqishlab qo'yamiz. Marhamat. Mana 3-ta savolga ham to'g'ri javoblar olindi. Ana endi to'g'ri javob bergan ishtirokchilarni markaziy stolga, hal qiluvchi raundga taklif etaman. Marhamat, joylaringizni egallang. Hal qiluvchi raundga ajoyib uchlik yig'ilibdi. O'ylaymanki, hal qiluvchi raund juda ham qiziqarli bo'ladi. Diqqat qiling, hal qiluvchi savolni o'qiyman. Oybek domlaning lotimizga qo'yilgan bolalik romanida shunday parcha bor. Musicha biozor, shu bilan birga shunchalar no'noq va sodda qushki, duch kelgan yerga in qurib ketaveradi. Bir yili hatto oshxonamizdagi bir jihozning ichiga ham in qo'ygan. Buvim rahmatli musichani bolalari uchirma bo'lib ketmaguncha u anjomni ishlatishga ruxsat bermaganlar. Diqqat savol, aytingchi, musicha nimaga in qurgan edi? Marhamat, 3-chi ishtirokchi. Balki u musicha elakka in qurgandir. Demak, musicha oshxonadagi g'alvirga, ya'ni elakka in qurgan edi. Bu javob to'g'ri. Hal qiluvchi raundda Sohib Jontoyev g'olib bo'ldi. Ularni olqishlaymiz va ularga bugungi lotimizni topshiramiz. Marhamat. Shuning bilan bugungi auksionimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Esingizda bo'lsin.
Kitob bizni eng to'g'ri va eng odil yo'lga boshlovchi mayoqdir. Yana Toshkent teleradio kanali orqali intellektual auksion ko'rsatuvida uchrashguncha. Xayr, salomat bo'ling.